multfilm orqali yoki umuman tasvir orqali tushuntirish doim juda ham effektli va ular o'shani ko'proq qabul qiladi. Shu o'yinlarni ko'paytirgan holda qiziqtirish kerak deb o'ylayman. Nasihatni bola qabul qilmasligi mumkin, lekin yoki bir ilmga chorlaydigan bir multfilm asarlarini albatta xorij yetakchi studiyalari bilan hamkorlikda ishlash lozim. Va o'sha mashaqqatiga chidaydigan yoki umuman yaxshi ko'rgan odam hech qachon o'zini mashaqqatidan ham qo'rqmaydi. Milliy xarakterda, milliy ruh singdirilgan multfilm asarlari ishlab chiqish kerak deb o'ylayman. Nima sababdan mana shu O'zbekistonda animatsiyani rivojlanishi sus ketyapti? Oxirgi texnologiya va keyingi har doim aytiladigan shu mutaxassis masalasi. O'z mablag'iga qilayotgan katta ishlariga tan beraman, lekin va aynan judayam kam namoyish etib boriladi. O'zbek animatsiyasi shu dunyo animatsiyasiga yetish uchun eng avvalambor ssenariylar to'g'ri tanlanishi kerak, ertaklar to'g'ri tanlanishi kerak. Milliy yo'nalishda ishlaganimiz menimcha ko'proq va tezroq ta'minlash ehtimoli katta deb hisoblayman. Kelajakda Xudo xolasa yaxshi bir loyihalarni yaratishni ko'zlaganmiz. Umuman O'zbekiston jihatida ham, O'zbekiston miqyosida ham hozir yiliga kamida 5-6 ta 10 taga yaqin film ishlanadi.